Бабуля, baliq yeysizmi? Tilla baliq. Uxlamang. Uxlasangiz hurraga otasiz. Бабуля. Assalom. Baliq yeysizmi? Ovoz chiqarishni. Fokus mokus ko'rsataymi? 1 2 3 4. Uzr. Jahli chiqdi. You get fun for me. Qaysi tilda gapirdingiz? Siz men bilan o'ynamoqchimisiz? O'chiraman. Бабуля! Televizor zarar. Uxlab qolyapti. Uxlamang. O, ketdi. Ye, бабуля uxlasa tish tushib ketar ekan-ku. Ha, бабуля tishi tushib ketdi uxlaganda. Ey! Hirillamang. Бабуля, uzr. Tishingizni qo'yishim kerak-da men. To'g'ri, icha nito yotibsiz, mayli. Tishni qo'yaylik. Men sizga yaxshilik qildim. Turib lekin quvlamang lekin. Men sizga baliq olib keldim. Sog'lik uchun. Tirik baliq, свежий. Baliqni yeng, tiqing. Ey, siz sog'ligingizni men o'ylamasam, kim o'ylaydi? O, bitta tog'am bor, sizni kutib o'tiribdi choyda. Yeng. Baliq, baliq hayot uchun kurashyapti. Bu kampirni og'ziga kirmayman. Shirin, osh deganda. O'zinglar kelishib olasizlar.